Oo Hilal'e geldin mi kız? Merhaba. Merhaba. Geldim. Hoş Size geldin. geldim. Teşekkürler. Hoş geldin. Sizin için geldim. Teşekkür Sizlar ederiz. assalomu alaykum qaranglar, shu an Turkiyaga keldik. Maza qilib dam olib, endi ishni ham boshlaylik. Sizlar uchun mana обзор. Qaranglar, новиночка larimizni, вообще super modellar. Qaranglar, shunaqa качество si bomba, вообще maza qilasizlar. Мех lari qaranglar, натуральный мех на пуговицах. Cho'ntaklari bor qizlarjonlar. Har xil ranglari bor. Rangni qaranglar, ming xil rang bor, mana qaranglar. O'ta chiroyli. To'ylarga, yosh-yosh qizchalarga qaranglar. Shu super turadi, rosa chiroyli. Так, заказ qiladiganlarga yaltir-yultir desanglar ham bor, har xil mana qaranglar. Shu super. O'ta yarashadi qizlar. Hozir endi qorayib keldik, endi qaramaysizlar. Mana qaranglar. Shu zo'r. Качество si чисто ангорка, shu super. Ткань брендовые модели, смотрите, девчонки, с карманами. Вообще zo'r. O'ta ko'p qaranglar qizlar, qaysi birini ko'rsatishga ham shoshilyapmiz. Mana. Shu super. Aksiya bo'lyapti, aksiya qizlarjonlar, sizlar uchun aksiya katta. Мех натуральный, смотрите. И uzunligi ham zo'rta qizlar, qaranglar. Uzungina maza qilasizlar. Qishda keragi yo'q, kurtka kiyib o'tirmaysizlar. Kurtkani oqlaydi. Qaranglar. Shu zo'r. O'ta chiroyli yarashadi. Kiyganinglarda bormi, hamma qochib ketadi ammo lekin olib qochib ketsa mendan emas. Qaranglar, rosa chiroyli. Xohlasanglar oq мех, xohlasanglar qora мех. Qaranglar qizlar. Model ham o'ta chiroyli mana. Qaranglar. Leopardga o'xshaydi mana taglari ham. Ko'rdinglarmi? Богатый. Mana oqliklari ham bor xohlasanglar. Buni yana mana yangi sezon chiqdi mana. Bu modda. Mana qaranglar. Ranglari o'ta chiroyli. Три четверти, uzun, har xil bor. Серый цвет qizlar. Qaranglar. Серый цвет xohlasanglar, серый, черный цвет xohlasanglar, черный. Qaysini dada? Mana qaranglar. O'ta yaxshi. Mana. Bu цвет ham rosa chiroyli, богатый qizlar. Yaxshi sotganmiz bulardan. Qaranglar. Mana. Ёлочка, ёлочка ham mana o'ta chiroyli qizlar, qaranglar. Kiyganinglarda ham maza qilasiz. Necha yil kiysanglar ham hech narsa bo'lmaydi. И mana model eng yaxshi ko'rgan modelim shu. Yaxshi sotaman shuni qizlar. Ham богатый, ham kelinchaklarga, to'ylarga вообще zo'r, super turadi, qaranglar. Shunday tortasizlar. Qaranglar, orqalarini qaranglar. O'ta chiroyli turadi. Buni ranglari mana qizlar, серый цвет, qora цвет. Mana har xil.